o'tgan safar taklif qonuni haqida suhbatlashgan edik va aytgandikki boshqa barcha narsalar o'zgarmagan holatda agar mahsulotning narxi oshsa taklif miqdori ham oshadi ishlab chiqaruvchilar ko'proq ishlab chiqarishga harakat qilishadi va ya'ni ko'proq ishlab chiqaruvchilar bozorga kelib qo'shiladi grafikda ham ko'rdik narx oshib borgan sari taklif miqdori ham oshib boradi nuqtalar chiziq bo'ylab harakatlanadi avvalgi videoda o'zgarmas deb olgan narsalarimizni ushbu darsda o'zgartirib ko'ramiz va bu taklifga qanday ta'sir ko'rsatishini ko'rib chiqamiz demak birinchi ko'radigan narsamiz bu resurslar narxi demak resurslar narxi yoki ishlab chiqarish omillari narxi boshqacha aytganda ishlab chiqarish xarajatlari agar resurslar narxi oshadigan bo'lsa misol uchun uzumzorda ishlaydigan ishchilarning oyligi oshsa yoki yerga ishlov beradigan apparatlarning yonilg'isi narxi oshsa mahsulotni tashish uchun transport xarajati oshsa o'g'it narxi oshsa umuman ishlab chiqarish xarajatlari oshsa ko'pchilikda uzum yetishtirishga bo'lgan ishtiyoq yo'qoladi ayniqsa uzumning o'zigagina xos bo'lgan xarajatlar oshadigan bo'lsa masalan uzum ekish uchun urug'likning yoki qalamchaning narxi oshsa uzum ekuvchilar boshqa ekinga o'tib ketishi mumkin chunki endi uzumdan keladigan foyda avvalgidek bo'lmaydi demak uzum narxi qanday bo'lishidan qat'iy nazar ishlab chiqarish xarajatlari oshsa taklif tushadi grafik esa chap tomonga suriladi chunki narxga tegmagan holatda taklif kamayyapti narx mana bu yerda bo'lsa ham taklif kamayardi narx bu yerda bo'lsa ham taklif kamayardi narx bu yerda bo'lsa ham taklif kamayardi narx qayerda bo'lsa ham taklif kamayardi chiziq chap tomonga surilardi mana bu o'qni kesib o'tadigan joy ya'ni bir kilogram bo'lsa ham uzum yetishtirishga turtki bera oladigan minimal narx ham oshadi agar aksincha bo'lsa ya'ni resurslar narxi tushsa ishlab chiqarish xarajati kamaysa narx qanday bo'lishidan qat'iy nazar uzum yetishtirish avvalgidan foydaliroq bo'lib qoladi ko'pgina fermerlar uzum ekishga kirishadi uzumga ko'proq yer ajratishadi va natijada taklif egri chizig'i to'lig'icha o'ng tomonga siljiydi taklif oshadi demak agar resurslar narxi oshadigan bo'lsa bizda taklif tushar ekan taklif tushadi taklifga ta'sir qiluvchi ikkinchi omil bu o'zaro bog'liq tovarlar narxi o'zaro bog'liq tovarlar narxi faqat bu yerda talab nuqtai nazardan emas balki taklif nuqtai nazaridan qaraymiz ya'ni o'zimizni xaridor sifatida emas ishlab chiqaruvchi sifatida tasavvur qilamiz o'zaro bog'liq tovar narxi deganda bu yerda o'rin bosar tovarni narxini masalan uzumning o'rniga ekish mumkin bo'lgan boshqa biror bir ekinning narxini tushunish mumkin ya'ni o'rniga ekish mumkin bo'lgan mahsulot narxi o'rniga ishlab chiqarish mumkin bo'lgan bo'lgan tovar narxi agar o'rniga ishlab chiqarish mumkin bo'lgan tovar narxi hosa ya'ni o'rinbosar tovar narxi olsa nima bo'ladi fermer bo'lsak va yerimizdan uzum va qulupnay yetishtiradigan bo'lsak hamma narsa bir maromda ketayotgan bo'lsayu to'satdan bozorda qulupnayni narxi oshib ketsa nima qilamiz qulupnay bizda uzumning o'rinbosari uzumning o'rniga qulupnay ekish mumkin qulupnayni narxi osa nima bo'ladi tabiiyki fermer sifatida ko'proq daromad olish uchun uzumzorlarni qisqartirib undan bo'shagan yerga qulupnay ekamiz demakki agar o'rniga ishlab chiqarish mumkin bo'lgan tovarning narxi oshadigan bo'lsa bizda uzumning taklifi tushadi demak taklif tushadi qarang juda oddiy narsalar yozilgan narsalarni yodlab olish ham shart emas mantiqani o'ylab ko'rilsa osongina javob topsa bo'ladi o'rniga ekish mumkin bo'lgan tovar narxi oshsa taklif tushadi degan gapning ma'nosi qulupnay narxi oshganda fermer uzm nima qiladi qulupnaydan ko'proq foyda olayapti-yu, to'g'rimi shunda uzumning o'rniga qulupnay ekkandan keyin uzumni taklifi kamayadi albatta endi bizda 3 uchinchi omil ishlab chiqaruvchilar soni ishlab chiqaruvchilar soni soni ishlab chiqaruvchilar soni ko'paysa taklif nima bo'ladi juda yam oddiy taklif ortadi bu holatda taklif deganda uzumning bozordagi umumiy taklifni tushuning ya'ni faqat biz ekkan uzum emas balki umuman bozordagi uzumning umumiy taklifi menga qo'shilib ikkala qo'shnim ham uzum eksa tabiiyki umumiy uzum hosili ko'payadi taklif ortadi narx qanday bo'lishidan qat'iy nazar bozorda uzum taklifi ortadi chiziq o'ng tomonga suriladi agar ishlab chiqaruvchilar soni kamayadigan bo'lsa uzum taklifi kamayadi chiziq chap tomonga suriladi demak ishlab chiqaruvchilar soni oshadigan bo'lsa taklif oshadi endi bizda to'rtinchi omil texnologiyalar ya'ni texnologik taraqqiyot uzum yetishtirishda yangiroq texnologiya ishlab chiqilsa hosildorlikni oshiradigan o'g'it yaratilsa yoki ko'proq hosil beradigan uzum navi yaratilsa tabiiyki taklif oshadi bundan tashqari texnologiya tufayli ishlab chiqarish xarajatlari tushadi va mana bu birinchi joyda aytilgan omil ishlaydi ishlab chiqarish xarajatlari tushsa taklif oshadi demak bizda texnologiya rivojlansa taklif oshar ekan uzum taklifi oshadi ana endi beshinchi omil beshinchi omil uzum misolida g'alati tuyulishi mumkin bu omil kelgusi narx kutilmalari kelgusi narx kutilmalari keling uzum misolini esdan chiqaramiz chunki uzumni saqlab turish qiyin aynib qoladi tez buziladi tasavvur qilaylik endi yog' ishlab chiqaryapmiz o'simlik yog'i yog' yoki uzoq muddat saqlab tursa bo'ladigan boshqa narsa bo'lishi ha mumkin yog' narxi bir maromda turgandi va və... to'satdan yaqin orada yoki kelgusi yilda yog' narxi oshadi degan gap chiqdi ishlab chiqaruvchi sifatida nima qilgan bo'lardik katta ehtimol bilan yog'ini hozir sotmay turamiz chunki bugun sotgandan ko'ra ertaga qimmatroqqa sotganimiz yaxshi agar haqiqatdan ham yog' narxi oshishiga ishonchimiz komil bo'lsa demak agar kelgusida narx oshishi kutilayotgan bo'lsa ishlab chiqaruvchilar yog'ini hozircha bozorga chiqarmay turishadi natijada taklif tushadi nimaga uzum nisolni olmadik chunki uzumni sotmay turishdan naf yo'q turgan sari aynib boradi uzum nari borsa mümkün, mayiz qilib qo'yishi mumkin o'shanda ham mayiz bo'ladi u emas yog'ga o'xshagan mahsulotlarni esa uzoq muddat saqlab turish mumkin shuning uchun beshinchi omil haqida gapirayotganda yog' misolini oldik demak kelgusida narx oshishi kutilayotgan bo'lsa narx oshishi kutilayotgan bo'lsa joriy taklif ya'ni bugungi taklif ya'ni joriy degan so'zga urg'u beryapman joriy taklif umumogina taklif kamayadi chunki ishlab chiqaruvchilar mahsulotni ushlab turib ertaga qimmatroqqa sotishga harakat qilishadi